Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana navbatdagi darvozamizni установка sini yakunladik. Xo'p. Bu lokatsiyamiz Jizzax viloyati, Baxmal tumani, Mustaqillik MFI. Mustaqillik MFga bo'ldi, xudo xohlasa. Mana ko'rishinglar mumkin. Xo'p, listlarimiz o'sha har doimgidek 1,3 list, profillarimiz 1,5, yondorlari, tagi швеллер. Sizga so'raganlarga beryapmiz, xudo xohlasa. Mana chiroyli qilib vibralar bilan qo'yib berganmiz. Нержавейка lar bor. Videosilishlar. Qo'lga xafa bo'lmasligida ozgina краска tegib ketdi, endi yuvamiz. Mana orqa ko'rinishlari. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqarasiz.